Men Esirga buni ustanova nasiba bo'laman. O'zimni soham bo'yicha ishlamoqchiman. Xullas men aktrisalikka qiziqaman, rol o'ynashni xohlayman. Iltimos, menga ish beringlar. Televizorga chiqishni xohlayman. Ko'proq rol o'ynashni xohlayman. Xalqimga xizmat qilmoqchiman. Foydam tegsa xursand bo'laman. Yangi yerda o'qidim, yangi yerda 3 yil o'qidim shu soham bo'yicha. Ya'ni o'zimni soham musiqa. Men qo'shiq aytishga ham rosa qiziqaman. Xullas televizorga chiqishni xohlayman, rol o'ynashni xohlayman. Qanaqa bo'lsa ham ish qilib o'zimni sohamda ishlamoqchiman. Men aktrisalik sohasida endi men o'zimni sohamda davom ettira olmadim. Hayotning qiyinchiligi men shu anaqaga majbur qildi pitokda yurishimga. Men qanaqangi rollarni ijro etishni xohlayman. Juda ham yig'lab, hayotda juda ham qiynalgan qizdi va o'zimni boshimdan o'tgan anaqalarni ijro etishni xohlayman. Kastingga bir marta borganman va borgan paytimda o'sha paytda yana keling degan. Ular o'sha paytda olishgan meni, lekin rol anaqa ijro etmaganman. Faqat bir marta borib, gaplashib qaytib kelganman. Yana keling degan paytida menda sharoit bo'lmagan, pul bo'lmagan, yo'l kira bo'lmagan. Joy bo'lmagan. O'shaning uchun qaytib ketishga majbur bo'lganman zominga. O'sha bo'yicha kelolmasdan mana shu pitoklarga kelib qoldim adashib. Shunaqangi vaqt keldiki, ko'chalarda qolib ketdim. 2 hafta pashti ko'chalarda yotib yurdim, ostanovkalarda yotib yurdim. Buni ba'zilar to'g'ri tushundi, ba'zilar noto'g'ri tushundi. Mana shu pitokda qiynalib, juda ham qattiq qiynalib, ish topolmay ko'chalarda qolib ketgan paytlarim ham bo'ldi. Sovuqlarda, qor yoqqan paytda, yomg'ir yoqqan paytlarda ham men ko'chada yurdim. Ma'qullas, o'sha qiynalgan qizni rolini shunaqangi ijro etamanki, men o'zimdan boshimdan o'tgan qanaqangi qiyinchilik bo'lsa, men o'shani. Men nasibi bo'lsam, uni ismini o'zgartiramizda. Xullas, men shuni ijro etaman. Buni xalq ko'rishini xohlayman. Bitta men emas, butun dunyoni ko'rishini men istayman. O'shanda odamlar meni qanaqangi boshimdan qiyinchilik o'tganini bilsin, sezsin va meni to'g'ri tushunsin degan umiddaman. Men o'sha soha bo'yicha xullas o'zimni anaqam bo'yicha men ijro etishni xohlayman shu narsani. Agar menga rol bersa, men shunaqangi chiroyli qilib o'ynayman. Agar anaqa qilsa, o'zlar meni sinab ko'rsinlar. Men lekin bu narsada men o'zimga qattiq ishonaman. Men bu meni orzuyim bo'lgan. Men o'zi oldindan qiziqardim bu narsaga. Men kastingga bir marta borganman va yana qaytishni xohlayman shu anaqaga o'zimni sohamga. Men mana televizorlarda ko'rsatishadi. Xullas, aktrisa bormi? Aktyorlarimiz bormi? Hammasiga men havas bilan qarayman. Ular juda ham chiroyli, juda ham o'zini rolini chiroyli o'ynaydi. Men ham o'shalarga o'xshab bironta anaqaga men shogirdlikka tushib va o'zimni rolimda chiroyli o'ynab, xalqimga xizmat qilib qanaqangi rol bo'lsa, men o'ynab berishga so'z beraman. Agar aktrisa bo'lib ketsam, mana shu atrofimizda meni ko'rib turgan do'stlarimiz bormi, birodarlarimiz bormi? Mana ko'rib turibdi hamma. Agar men televizorga chiqib ketsam, bilmadim. Bu yog'ini. Endi bu yog'i xudodan-da.